Bahreyn apellyatsion mahkamasi muxolifat rahbari Shayx Ali Salmonning qamoq muddatini 4 yildan 9 yilga uzaytirdi. Shayx Salmon o'tgan yili zo'ravonliklarni keltirib chiqarishda aybdor deya topilgandi. Unga nisbatan mahkama qarorini inson huquqlari tashkilotlari, Amerika Qo'shma Shtatlari va Eron tanqid qilgandilar. Turkiya prezidenti Rajab Toyyib Erdo'g'on musulmonlarni homilaning oldini oluvchi vositalardan voz kechib, ko'proq farzand ko'rishga da'vat qildi. Janob Erdo'g'on bironta ham musulmon oilasi oilani rejalash bilan shug'ullanmasligi kerak deb aytdi. Afg'oniston prezidenti Ashraf G'ani fuqaro urushi yillari Kobul chekkasida vayron etilgan saroyni qayta qurish loyihasini tasdiqladi. Darul Omon saroyi 1920 yillari Omonulloh shoh tomonidan qurilgan bo'lib, 70 yillari mamlakat mudofa vazirligi binosi bo'lib xizmat qilgan. 90 yillarda turli mujohid guruhlar o'rtasidagi janglar mobaynida vayron etilgan edi.